İnsoniyat fazoga ilk bor parvoz qilgandan boshlab juda ko'p rekordlar o'rnatgan. Jumladan, fazoda eng uzoq vaqt bo'lish, eng ko'p marta parvoz qilish, eng yuqori tezlikda va eng uzoq masofaga uchish bo'yicha aql bovar qilmas natijalar qayd etilgan. Ushbu materialda kosmik rekordlarning asosiy qismi bilan tanishtiramiz. 2023 yil 3-oktyabr kuni fazoda kosmik stansiyada 371 kun yashagan NASA astronavti Frank Rubio yerga qaytib tushdi. Bu NASA astronavtlari orasida fazoda eng uzoq muddat qolish bo'yicha rekord. Bungacha AQShlik astronavtlardan biri fazoda 355 kun qolgan edi. Frank Rubio o'tirgan kapsula Qozog'istonning Jizqazg'an shahri yaqiniga kelib qo'ngan. Uni maxsus shifoxonaga olib ketishgan. Astronavtlar va kosmonavtlar fazoda uzoq vaqt qolib ketsa, ularning tanasida turli o'zgarishlar bo'ladi. Shu sababli endi Frank Rubio'ni jiddiy tekshiruvlar kutmoqda. Frank bir yildan oshiq davom etgan kosmik sayohati davomida sport jihozlari bilan turli mashqlar qilgan. Endi o'sha mashqlar uning tanasiga qanday ta'sir ko'rsatgani o'rganiladi. Insoniyat quyosh sistemasini chuqurroq o'rganishni reja qilayotgan bir paytda bunday tadqiqotlar juda muhim. Masalan, Marsni o'rganish dasturi bo'yicha fazoda 1100 kun, 3 yil bo'lish reja qilingan. Marsga jo'natiladigan kosmik kema xalqaro kosmik stansiyadan kichikroq hajmda bo'ladi va bu kemaga yengil hamda kichik hajmli sport jihozlarini o'rnatish mumkin xolos. Avvalroq oyga uchgan kosmik apparatlar va amerikaliklarning oyga parvozlari haqida hikoya qilgandik. Bu safar kosmik rekordlar haqidagi ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Kosmik rekordlarning aksariyati insonlar parvozi bilan bog'liq, biroq ular orasida fazoga uchgan jonzotlar va turli kosmik qurilmalarga tegishli rekordlar ham bor. O'tirgan joyimizda xohishimizdagi ko'chmas mulkni topish uchun qulay platforma bu Yangi uylar sayti. Qurilishi boshlangan, qurilayotgan va qurib bitkazilgan uylarning ko'rinishi, narxlari va joylashuviga qarab cho'ntagingizga mosini tanlayverasiz. Ishonchli uylarni Yangi uylardan toping. Fazoga birinchi bo'lib 1961 yil 12 aprel kuni Sovet fuqarosi Yuriy Gagarin Vostok 1 kosmik kemasi bilan parvoz qilgan. U fazoda 1 soat 48 daqiqa, ya'ni 108 daqiqa bo'lib, bu vaqt mobaynida yer kurrasini bir marta aylanib chiqqan. 1961 yil 5 may kuni AQSh ham fazoga odam uchradi. Astronavt Alan Shepard Mercury MR3 kosmik kemasi bilan fazoda 15 daqiqa bo'ladi va yerga qaytib tushadi. Oradan 2,5 oy o'tib, 1961 yil 21 iyul kuni amerikalik yana bir astronavt Virgil Gris Mercury MR4 kosmik kemasida parvoz qiladi. U ham fazoda 15 daqiqa bo'lib yerga qaytib tushadi. Shu tariqa fazoga odam uchirish bo'yicha AQSh va SSSR o'rtasida musobaqa boshlanib ketadi. Ayollardan fazoga ilk bor Sovet kosmonavti Valentina Tereshkova uchgan. U 1963 yil 16 iyun kuni Vostok 6 kosmik kemasida parvoz qiladi va fazoda 2 sutka 22 soat 51 daqiqa bo'ladi. Tereshkova yer kurrasini 48 marta aylanib chiqadi va qariyb 2 million kilometr masofani uchib o'tadi. Amerikaliklardan fazoga ilk bor 1983 yilda Sally Ride uchadi. Ungacha 1963 yilda Valentina Tereshkova va Svetlana Savitskaya fazoga uchgan edi. Sally ayollar orasida 3-chi, amerikalik ayollardan birinchi bo'lib parvoz qilgan. O'shanda Ride bir o'zi emas, Challenger STS-7 kosmik kemasida 4 nafar hamkasbi bilan birgalikda uchgan edi. Kosmonavtlar orasida ilk marta ochiq fazoga 1965 yil 18 mart kuni Sovet kosmonavti Aleksey Leonov chiqqan. U kosmik kema tashqarisida 12 daqiqa 9 soniya bo'ladi. O'shanda Leonov Vostok 2 kosmik kemasida Pavel Belyaev bilan birga parvoz qilgan edi. Ayollar orasida ochiq fazoga birinchi bo'lib Svetlana Savitskaya chiqqan. U 1984 yil 25 iyul kuni ochiq fazoga chiqadi va Salyut 7 kosmik kemasi tashqarisida 3 soat 34 daqiqa bo'ladi. Rossiyalik Gennadiy Padalka fazoda eng ko'p vaqt o'tkazgan kosmonavt. U 1998 yildan 2015 yilgacha jami 5 marta parvoz qilgan va 878 sutka 11 soat vaqtini fazoda o'tkazgan. Padalkaning rekordi 2016 yil 15 aprel kuni Xalqaro aviatsiya federatsiyasi tomonidan qayd etilgan. Ungacha Sergey Krikalov fazoda eng ko'p vaqt o'tkazgan kosmonavt hisoblanardi. Sergey 1988 yildan 2005 yilgacha jami 6 marta parvoz qilgan va fazoda 803 kun 9 soat 39 daqiqa bo'lgan.
Padalka va Krikalov fazoda asosiy vaqtini Mir orbital stansiyasida o'tkazishgan. Hozir ham faol bo'lgan kosmonavtlar orasida Aleksandr Kaleri fazoda eng uzoq vaqt bo'lgan. U 1992-yildan 2011-yilgacha bo'lgan 5 marta parvozda fazoda 769 kun 6 soat 35 daqiqani o'tkazgan. Ayollar orasida fazoda eng ko'p vaqt o'tkazish bo'yicha rekord amerikalik Peggy Whitsonga tegishli. U 2002-yildan 2018-yilgacha 4 marta parvoz qilgan va umumiy hisobda 675 sutka 3 soat vaqtini fazoda o'tkazgan. 1994-yil 8-yanvar kuni Soyuz TM-18 missiyasi doirasida parvoz qilgan rossiyalik kosmonavt Valeriy Polyakov Mir orbital stansiyasi bortida 437 kun 7 soat bo'ladi. Shu vaqt ichida u yerni 7075 marta aylanib, 300 million 765 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Missiya 1995-yil 22 martda yakunlandi va Polyakov Soyuz TM-20 kosmik kemasida yerga qaytdi. Ayollar o'rtasida uzluksiz eng uzoq vaqt fazoda bo'lish rekordi amerikalik astronavt Kristina Kukka tegishli. U 2019-yilda 328 sutka 13 soat fazoda bo'lgan. Ungacha rekord amerikalik Peggy Whitsonga tegishli edi. Peggy 289 sutka 5 soat fazoda bo'lgan. 3-o'rinda italiyalik kosmonavt Samantha Cristaforetti joylashgan. Samantha 2014-yil noyabrdan 2015-yil iyungacha jami 199 sutka davomida xalqaro kosmik stansiyada bo'ladi. Ochiq fazoda uzluksiz eng ko'p bo'lish rekordi amerikalik astronavtlar James Voss va Susan Helmsga tegishli. Ular 2001-yilda xalqaro kosmik stansiyadan ochiq fazoga chiqishadi va u yerda 8 soat 56 daqiqa bo'lishadi. Ochiq fazoda eng ko'p marta bo'lish bo'yicha rekord rossiyalik kosmonavt Anatoliy Solovyovga tegishli. U jami 16 marta ochiq fazoga chiqqan va 78 soat 48 daqiqa vaqtini kosmik kema tashqarisida o'tkazgan. Ayollar orasida bunday rekord amerikalik astronavt Peggy Whitsonga tegishli. U jami 10 marta ochiq fazoga chiqqan va 60 soat 19 daqiqa vaqtini tashqarida o'tkazgan. Ungacha rekord amerikalik boshqa bir astronavt Sunita Williamsga tegishli edi. Sunita jami 7 marta ochiq fazoga chiqqan va 50 soat 40 daqiqa vaqtini kosmik kema tashqarisida o'tkazgandi. Oy sirtiga birinchi marta Neil Armstrong tushgan va 2,5 soat vaqtini yerning tabiiy yo'ldoshi sirtida o'tkazgan. Uning sherigi Edwin Aldrin oy sirtida 1,5 soat bo'lgan. Oy yuzasida uzluksiz ravishda eng uzoq vaqt amerikalik astronavt Eugene Cernan va Harrison Schmitt bo'lishgan. Ular jami 7 soat 36 daqiqa vaqtlarini oy sirtida o'tkazishgan. Oy sirtida eng uzoq vaqt qolish rekordi ham Eugene Cernan va Harrison Schmittga tegishli. 1972-yil 11-dekabr kuni ichida Eugene va Harrison bo'lgan Apollon 17 kosmik kemasi Oyga qo'nadi. Ular 14-dekabrgacha 74 soat 59 daqiqa Oy sirtida qolishadi. Astronavtlar bu vaqt mobaynida 3 marta Oy yuzasiga chiqishadi, u yerda 22 soatdan ko'proq vaqt o'tkazishadi. 1964-yilgacha kosmik kemalarda bir kishilik o'rin bo'lgan va kosmonavtlar hamda astronavtlar yolg'iz uchishgan. 1964-yil 12-oktyabr kuni ilk marta SSSR 3 kishi joylashadigan Vasxod kosmik kemasini uchiradi. Unda Vladimir Komarov, Konstantin Feoktistov va Boris Yegorov bor edi. Ular fazoda 1 sutka bo'lib, 13-oktyabr kuni yerga qaytib tushadi. 1971-yilda sovetlar fazoga birinchi kosmik stansiyani uchirishadi. Salyut 1 deb nomlangan kosmik stansiya yerdan 200-222 km balandlikda jami 174 sutka uchib yuradi. 1985-yilda amerikaliklar ko'p marta foydalansa bo'ladigan Challenger shuttle'ni 9-chi marta uchirishadi. O'shanda kosmik kema birdaniga 8 nafar astronavtni fazoga olib chiqadi. Ular oktyabr va noyabr oylarini fazoda o'tkazib, so'ng yerga qaytishadi. Eng yosh kosmonavt German Titov bo'lgan. U 1967-yil 6-avgust kuni Vostok 2 kosmik kemasi bilan fazoga parvoz qilganda 25 yoshi 10 oylik bo'lgan. Samoga parvoz qilganlar orasida eng keksa odam amerikalik astronavt Jon Glenn. U 1998-yil 29-oktyabrda Discovery shuttle bilan fazoga parvoz qilganda 77 yoshda edi. O'shanda Jon fazoda 8 kun qoladi. Ayollar orasida eng yosh kosmonavt Valentina Tereshkova. U 1963-yil 16-iyun kuni parvoz qilgan paytida 26 yoshda bo'lgan. Fazoga uchgan eng keksa ayol amerikalik Barbara Morgan.
U 2007-yilda Endeavour shuttle da parvoz qilganda 55 yoshda edi. O'shanda Barbara fazoda 13 kun bo'ladi. Fazoda bir vaqtning o'zida va bir joyda eng ko'p kosmonavtlar 1995-yil 14-mart kuni yig'iladi. O'shanda Mir orbital stansiyasiga tutashib turgan 3 ta kosmik kemada 13 nafar kosmonavt va astronavt bor edi. Jumladan Soyuz TM-20 kosmik kemasida 3 nafar, Endeavour shuttle'da 7 nafar, Soyuz TM-21'da 3 nafar kosmonavt bo'lgan. 1989-yil 5-sentyabrda Soyuz TM-8 kosmik kemasi uchiriladi. Oradan 2 yil o'tib, SSSR parchalanib ketadi, biroq kosmik kema yerga qaytib tushmay parvozni davom ettiraveradi. Keyinchalik Soyuz TM-8 Mir kosmik stansiyasiga aylantiriladi va unga boshqa kosmik kemalar borib tutashadi. Shu tariqa Soyuz TM-8 fazoda 3644 kun, qariyb 10 yil parvoz qilib yuradi. Ana shu vaqt mobaynida kosmik kemadan kosmonavt uzilmagan. Biri uchib borganda boshqasi qaytib tushgan va u yerda doim odam bo'lgan. Bu vaqt mobaynida kosmik stansiyaga SSSR va Rossiyaning 22 ta kosmik kemasi, 1995-98-yillar oralig'ida amerikaliklarning Atlantis, Endeavour va Discovery kosmik kemalari ham bir necha marta borib tutashadi. Kosmik stansiyaga tutashgan boshqa kosmik kemalar unda doimiy qolmagan. Ular ma'lum vaqt davomida o'zlariga berilgan vazifani bajarishgan va yerga qaytib tushgan. 1999-yil 28-avgustda Soyuz TM-29 kosmik stansiya bilan tutashadi va undagi kosmonavtlarni olib ortga qaytadi. 2001-yil 23-mart kuni stansiya o'z faoliyatini to'xtatadi. 1963-yil 14-iyun kuni Valeriy Bikovskiy Vostok 5 kemasida parvoz qiladi. U fazoda 4 kun 23 soat 7 daqiqa vaqt o'tkazadi va 19-iyun kuni yerga qaytadi. Bikovskiyning ana shu parvozi eng uzoq davom etgan yakkalik parvoz sifatida tarixda qolgan. Ma'lumki, fazoga insondan avval hayvonlar uchgan. Jumladan SSSRda Belka va Strelka nomli itlar, Amerikada maymun uchirilgan. Hayvonlarni uchirish odam uchgandan so'ng ham davom etadi. 1966-yil 22-fevral kuni sovetlar Cosmos Bruce 10 kosmik kemasini fazoga uchirishadi. Uning bortida Veterok va Ugalok laqabli ikkita it bor edi xolos. Itlar fazoda 22 kun bo'lib, 1966-yil 16-mart kuni yerga qaytishadi. Apollon 13 ekipaji a'zolari Jim Lowell, Fred Hayes va John Swigert yerdan oyning orqa tomoniga parvoz qilish vaqtida jami 400171 km masofani uchib o'tishadi. Bu rekord 1970-yil 15-aprel kuni xalqaro vaqt bilan soat 00:21 da o'rnatiladi. Apollon 10 ekipaji a'zolari Thomas Stafford, John U. Young va Eugene Cernan fazoga parvoz qilib, yerga qaytib tushishda rekord darajadagi tezlikka erishishadi. O'shanda ular soatiga 39896 km, sekundiga 11.1 km tezlikda harakatlanishadi. Bu insoniyat tomonidan texnik qurilma bilan bosib o'tilgan eng yuqori tezlik. Ma'lumot uchun, tovushdan tez uchuvchi harbiy samolyotlar o'z tezligini soatiga 20 000 va undan biroz baland tezlikkacha oshira oladi. Franklin Chang Diaz va Jerry L. Ross, ikkalasi ham AQSh fuqarosi, fazoga 7 martadan parvoz qilishgan. Curtis Brown, Michael Foley, Historia Musgrave, James Weatherby, John Young AQSh fuqarolari, Sergey Krikalov, Gennadiy Strikalov, Rossiya fuqarolari 6 martadan parvoz qilishgan. Fazoga eng ko'p odamni AQSh uchirgan 335 nafar astronavt. Ikkinchi o'rinda SSSR, Rossiyani ham qo'shganda 118 nafar kosmonavt. Umumiy hisobda fazoga 37 davlatdan qariyb 600 kishi uchgan. Ularning 59 nafari ayollar bo'lgan.